35 ming so'mdan boshlab tepaga qarab ketaveradi. Juda ham chiroyli gullar, eng asosiysi arzon. Optimi. Battan olib ham ko'pchilik foydalanar ekan sotib. Siz ham bemalol battan optimga olib sotsangiz bo'ladi. Manzil Kombinat bozori. Bemalol kelsalaring 103 pitaydan kirib kelganlaringda Abdul Hafiz shetda bo'ladi. Barcha assortimentlar bor. Armiya aka, charchamayapsizmi? Hop, mash qatorlarimiz nech pul bo'lyapti? Pastelga 35 mingdan. Mash pastelga 35 ming so'mdan. 35 mingdan tayyor, gatovi Xitoy ishi. Ishlatilaveradi. Ha, yuvib ishlatsa bo'laveradi, kir bo'lsa ham. Sovg'a salomga ham chiroyli ekan. Asosan bular kafelar oladi, oshxonalarga beriladi. Oshxona, kafelarga ham berilaveradi. Kafe, oshxonalar, shvetda hadavoylari. Mana, juda ham chiroyli. Uyga qo'yib qo'ygani ham oshxonalar, kafelarga ham chiroyli bo'lar ekan. Bu tepa qatorimiz. 55 ming. 55 ming. Bor, tushib beryapmiz. Kelishtirib beramiz. Assortiment juda ham ko'p. Bor, hammasi. Hammasidan bor. Tepada joylarda ham mana naqa bezaklar bor ekan. Xo'p, bu qatorimizchi? Bu qatorlar 45 dan. Aha. Har xil narx guldi, buketiga qarab ketaveradi aka. Xo'p, tepadagilarchi? Ular 45 dan, 40 dan beramiz, yana ham tushib beramiz. Uyumalar baxmal. Aha. 85 mingdan. Xo'p, endi baxmal. Endi bir xil gilar aytishim mumkin. Zakazga ham chiroyli qilib ter beraverasizlar, nabor qilib, buket qilib deysa. 3-4 kun, 1-2 kun oldin aytib bersa, zakazda chiroyli qilib, mustahkam qilib qo'yib beramiz. Ter beriladi. Bu tomonlari ham bor. Xo'p, endi to'yga, to'yonalarga naqa daraxtlarimiz nech pul bo'lyapti? Ular har xil 900 ming, 850 ming, har xil ketaveradi. Ketaveradi. Nasiya qaradi. Baylari ko'pagana, kattagina, bagatti turar ekan, juda ham chiroyli. Xo'p, bu qatorlarimizchi? Bular oshxonalar olyapti, oshxonalarga. Qirg'izistonlik akalarimiz, ukalarimiz va kelib olib ketishadi, sotishadi ham. Demak, O'zbekiston istalgan joydan kelsa chiroyli qilib beraveradi. Agar Telegram orqali yozsa ham, ko'proq olsa dastlabkan ham kelishgan oldida qilib beraveradi. Kelishgan oldida qilib beriladi. Dastlabki pulli bo'ladi, hisobga olib qo'yasizlar. Xo'p, bular alohida ham sotilaveradi? Sotilaveradi. Mashinalarga ham ekib beraveramiz ham buket tanlasa. Ha, har xil holatiga qarab. Xo'p, bu tomondagilarichi? Bular 90 mingdan daraxtlar. 90 ming so'mdan daraxtlar mana gullari ham juda ham chiroyli ekan. Xo'p, endi ichkaridan ham bir ko'rsataylik assortimentlarda. Mana bu tomonda ham bor ekan. Bemalol kelsalaring juda ham ko'p. Har xil holatda hozir gul berish xizmatlari bor, to'g'rimi? Ko'pchilik shunaqa xizmatlar arenda xizmatini yo'lga qo'yishyapti. Demak, ularga ham qilib berilar ekan-da. Qilib beraveramiz. Mana arkadilarda. Arkalar, to'yxonachi. Aha. Sahnachi akalarimizni hamma kamchiliklari bo'lsa, shekka kelishib beraveradi. Xo'p, arka necha pulga tushishi mumkin? Arka har xil gulliga qarab. Asharkamiz necha pulga tayyor bo'ladi? Bu 800 ming. 800 ming ham. Men chorzon ekan, qaranglar do'stlar. Yaxshi harakat qiladigan bo'lsalaring, arenda pulidan bemalol chiqarib olsalaring bo'ladi. Undan tashqari mana to'yxona ochayotgan kukalarimiz uchun o'ttagi stolga qo'yib qo'yiladi bezagiga. Ha, bemalol qo'yib qo'ysa bo'ladi. Xo'p, bu tomonda gullarimizchi? Ular 270 dan 140 ga ketaveradi. Rossiya qarab. Batta mevalilari ham bor ekan-a? Bular 140 dan kam bor. Hammasi 140. 140. Beramiz, kelishtirib beriladi. Assortiment juda ham katta mana do'stlar. Bu tomonda donaliklar ham bor ekan-a, buketlar. Asosan buni. Ha, buketli bo'ladi. Sotib nima qiladigan opalarimiz bor, kelinlarimiz bor, olib buketini olib chachib, o'zlari yig'ishadi, har xil. Zo'r, juda ham chiroyli va assortimentga bitta baho berasizlar. Batta adashmasam 4 yil oldin video qilganimni, hozir ham shu odamlar kelib ko'rib olib ketishyapti. Nimani hisobiga arzon va qulay assortiment ko'pligiga. Ko'pchilik narx qiziqtiradi. Shu narxi ma'qul kelgani uchun kelishyapti. Bular necha puldan? Bular 90 minglik. Ko'chada ishlarimiz o'sha. Sindek. Bular baxmal 130 mingdan kami bor. Bulari? Bu palma. Aha, palmalarchi? 450, 350, 250. Rossiya qarab ketaveradi. Ketaveradi. Modellarga qarab, har xil turishlariga qarab. Xo'p, bu tomonda bular nimaga olishadi? Bular gulchi opalarimiz ishi. Ha, gulchi opalari olishadi. Materiallar, xomashyolari ham bor. Aha. Juda ham chiroyli mana bu tomonlarda ham tepalarda kimdir onasiga, opa singillariga sovg'a qilmoqchi bo'lganlarga juda ham chiroyli gullar bor ekan boblari mana. Bemalol. Oho, bu kattasi necha pul? Bular 170 ming. Chiroyli ekan-a bu. Svetnoy bular. Nima? Mana shu svetnoy izolondan. Ya, ha, sveti ham yonadi. Demak, kelin kuyovlarga boplaganda sveti yoqib qo'y, spanniga qo'y, sveti yoqib qo'ysa bular. Kimdaqa karobkaliklari ham bor? Ular sovungular, hech chiqaradi. Ha, hech chiqaradi. Xitoydan kelgan. Nech pul ular endi? Ular 50 ta ular ichida. 120 ming, 110 dan beryapsiz, yana tushib beramiz, kelishtirib beramiz. Ha, bu ham pachkaga ham donaga ham sotilaverar ekan-da. Zo'r bu, qaranglar. Juda ham chiroyli, ko'p narsa assortimentlar bor ekan. Hozir aytadigan bo'lsak, videoyimiz anchagina minut ko'payib ketadi mana. Bu qaranglar.
Juda ham chiroyli. Mana bir qator ko'rsatib qo'yamiz mana. Hop, bu qatorimiz-chi? Bu 12 tali stollarga, 10 tali stollarga yasalgan baxmalish toza 45 ml buketdan ekilgan vazamizni nimasiga qarab ketadi. Bu tayyor bo'lish 320 ming. Ketgan buket hisoblanadi. Tushib beramiz. Tushib beriladi. Hamma vazani ketgan buket hisoblanadi. Vazalarimiz ham bor, ko'rib bemalol tanlashaverasiz. Assortiment ko'p. Qilib beramiz. Bu chiroyli ekan-a gullarimiz ham mana. Juda ham zo'r. Mana. Xudo xolasa agar kimdir yozishi mumkin-da, Toshkentdan yo bo'lmasa Samarqand boshqa joylardan, "Uka, menga 2 dona yo 3 dona kerak, xizmatini beraman. O'sha dastlabki pulini beraman, o'zingiz ham pulini beraman." Chiroyli qilib dastlabki bittasidan qilib yuboring, saqib beraveradi ham. Bo'lmasa inshaalloh qilib beraman. Agar shu Farg'ona viloyati Marg'ilon shahariga kombinat bozoriga kelib qolsalar, ham kutib olinglar. Kutib olamiz. Kelgan Telegram, WhatsApplar bor, xudo xolasa lokatsiya ham tashlab beriladi. Shu orqali kesalaring ham. O'zi kombinatda bitta dona, to'g'risi bunaqa katta obyomda bemalol kesalaring chiroyli qilib beraman. Tepada mevalar bor mana. Bemalol xarid qilsalaring bo'ladi. Ularni ham ko'rsatib beraylik, nima bor yana? Bu tashqarida o'sha tuvaylarimiz mana tayyor. Tayyor holatda. Bu alohida bo'ladimi bir komplekt bo'ladi. Shu turishi 600 kam bo'lgan ketgan buket hisoblanib tushib beramiz. Juda ham shohona ko'rinadi. 85 minglik buketdan 3 ta tushadi bunga. Buni olib turib 12 tali stolni o'ziga qo'yib bersang bo'ladi, zalga bir chekkasi ham qo'yib bersang bo'ladi bularni ham. Men mana bu yerda ham 12 tali stollarimiz, gullar, nimalari bor. Ha, o'rtaga o'sha stolga qo'yib qo'ysa, stolni ham to'ldirib turadi, keyin bezak ham berib turar ekanda. Bu juda ham shohona bo'libdi, chiroyli bo'ldi. Ba'zan tuvaylarimiz bor. Tuvaylar bor. Bemalol tanlasalaring mana har xil modellari, rangiga, bezagiga qarab, sifatiga qarab narxlari o'zgarib boraveradi. Agar kelsa, shu yerda o'zida ham yig'ib bera olasizmi? Yig'ib beramiz. Aha. Mana sog'a salomga ham juda ham yaxshi. Musofirda yurgan ukalarimiz uchun yo shu biznesda boshlayman, misol gul arendasini boshlayman deb yurgan ukalarimiz bo'lsa, o'sha nech pul 1000 dollarmi, 1.5 ming plus bo'ladigan bo'lsa, o'sha plusga yarasha qilib, sizga arenda bob qilib, buketlarni chiroyli qilib tayyorlab berishadi. Mana bu tomonlarda ham bor ekan. Adres yana bitta o'yiz zo'r qilib tushuntirib qo'ysangiz. Adresimiz shu Farg'ona viloyati Marg'ilon shahri Kaminat bozori. 103 bitadan kirganda o'ng qo'lda ikkinchi ko'cha. Ikkinchi burilish. Ha, do'kon. Xudo xolasa kelsa kutib olinaveradi ham. Shu telefon nomerlarni qoldiramiz. Telefon qilib kelishaveradi. Dushanba dam olish kunlari. Dushanba kuni dam olish kuni. Qolgan kunlari ish. Nechidan nechagacha? 8dan 5 gacha, shomgacha ishlanadi. Shomgacha ishlanadi. Uzoq shomgacha. Aha. Do'stlar, mana sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotlar berib o'tdik. Xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'rab qolamiz va kommentariyada qoldiringlar. Ko'proq bizni endi ayollar, opa-singillarimiz ko'radi. Xudo xolasa chiroyli qilib berishar. Ravshanbekdan oldim salaring. Bir ozgina bonuslarni ham qilib berishar, xudo xolasa.